Faqat katta yoshdagi farzandlarimizni, balkim chaqaloqlarimizni ham hayit bayramida umuman xafa qilmaymiz. 13 ming so'mdan chaqaloqlarimiz uchun yozgi bodilarimizni ko'rishingiz mumkin. Assortimentni bitta ko'ringlar, qaranglar. Xohlasanglar, mana bunaqa maykali bodilarimizni qiz o'g'il farzandinglar uchun, xohlasanglar, shunaqa futbolkali bodilarimizni ham 13 ming so'mdan aksiyamizda xarid qilsanglar bo'ladi. Undan tashqari bo'lsa, qiz o'g'il farzandlarimiz uchun носки li, ползунки ishtonlarimizni ham bor yo'g'i 13 ming so'mdan hayit bayrami uchun bo'layotgan aksiyamizda barcha filiallarimizdan xarid qilishinglar mumkin. Chaqaloqlarimiz uchun yozgi, xohlasanglar, futbolkali, xohlasanglar, maykali bo'lgan bodilarimizni do'konlarimizdan kelib aksiya narxida xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Sifatini qaranglar, matosini cho'zilishini, bolajonlarimizni harakatlarini umuman to'smaydi. 100% havo o'tkazadi deb ayta. Bodilarimiz emaklaganda umuman bellari ochilib ketmaydi, sifati juda ham yaxshi. Undan tashqari, носки lari o'ziga qo'shib tikilgan mana shu ishtonlarimizni ham aksiyamizda xarid qilsanglar bo'ladi. Ishtonlarimizni matosi aynan yoz mavsumi uchun mo'ljallangan bo'lib, juda ham yuqa, havo o'tkazadigan matoda tikilgan. Ishton va bodilarimizni razmerlari 3 oylikdan 9 oyligacha to'g'ri keladi. Ushbu narxlarda aksiya kunlari 3 kun barcha filiallarimizdan xarid qilsanglar bo'ladi.